hurmatli hamshaharlar yurtdoshlar muborak ahli va butun o'zbekiston charchamayapsizlarmi yangi yil kayfiyatlari yaxshimi xonadonlar tinchmi afro siyotga kelyapsizlarmi hamma narsalar ne... yangi oziq ovqat mahsulotlari va noziq ovqat mahsulotlari mana bemalol kelishingiz mumkin kassalarimizga odam zich hamma narsaning narxini bayram oldi xalqimizni cho'ntagiga moslab xalqimizni nima deydi ehtiyojdan kelib chiqib ortiqcha narx qo'yayotganimiz yo'q bu nima uchun bizar shundoq ham foyda qilamiz shundoq ham bizlarga olloh taolo beradi sizlarga qancha arzon qilsak sizlarga bo'lgan munosabatimiz sizlarga bo'lgan nima deydi yaxshilik qilsak bizaga alloh taolodan shunchalik baraka yog'ilaveradi uni hisobi yo'q uni hisobi yo'q o'shang şey uchun o'ylamanglar afrosiyobda hamma narsa arzon kartoshkalarimiz arzon mana bozordan bugun kartoshkalarni olti ming besh yarim ming xarid min qilgan e, mijozlarimiz e, lekin bizada to'rt yarim ming besh ming kartoshkalar oddiy misol uchun oliy navli mo'tavar unlar to'qqiz ming so'm kilogramlik oliy navligi ki. yoki tortga tegishli işte, bo'lgan mahsulotlar sizlarni nima qiziqtirsa hamma narsani kelib bemalol narxini ko'ring arzon eng muhimi e, bitta yutadigan tomoningiz biza nima uchun bizani tanladingiz kelib bizadan narsa oldingiz yutadigan tomoningizni aytaman sizga mahsulotlarni oldindan g'amlab qo'ymaymiz hech qachon mana shu polkaga siqquncha olamiz faqatgina parfumeriya mana masalan kosmetikaga doir saqlash muddati 24 oy 36 oy bo'lgan mahsulotlarni olishimiz mumkin lekin oziq ovqatga doir bo'lgan mahsulotlarni hech qachon g'amlab qo'ymaymiz Bizning taktikamiz shunaqa olamiz сразi darro sotamiz yana o'rnini to'ldiramiz Pesh taxtada mahsulot turdimi chang bosib yotdimi bilingki u sizni sog'lig'ingizga hech qachon foyda keltirmaydi qachonki odam gavjum bo'lsa darrov darrov olinsa peshtaxtalarimiz darrov darrov bo'shasa bir joyda turib qolmasa ana o'shanda bizning shiorimizga amal qilamiz to'g'ri tanlov oliy sifat demak afrosiyobni tanlaymiz to'g'ri tanlov qilamiz oliy sifatli mahsulotlarga ega bo'lamiz bu faqat chiqib o'zini maqtaydi e, kibrlik deb o'ylamang biz sizga taklif bildiramiz taklif bildirish bizdan uyingizdan sizni qo'lingizdan sudrab afrosiyobga olib kira olmaymiz. faqatgina sizga taklif bildiramiz sizga bor mahsulotlar haqida ma'lumot beramiz orada uzilish bo'ladi e, yoki internet sahifalarimizga chiqa olmay qolamiz buning uchun sizlardan uzr so'raymiz e, lekin yana ham sizga aytaman to'g'ri tanlov oliy sifat afrosiyobni tanlang va sifatli mahsulotlarga ega bo'ling qiynalib topgan ish haqingizni behuda befoyda mahsulotlarga sarflamang bitta bo'lsa ham o'zingizga kerakli bo'lgan foydali bo'lgan eng muhimi arzon va sifatli mahsulotga sarflang keyingi undan ortiq pulingizni boshqa oilangizni xarajatlariga sarflashingiz mumkin ham iqtisod ham siyosat endi aziz bekajonlarimiz ko'p narsani blogerimizdan so'ragan ekanlar internet orqali ma'lumot beraman ozdiruvchi mahsulotlar bu e, nima desam bo'ladi mani o'zimni shaxsiy hobbim yaxshi ko'radigan soham sog'lomlashtirish ya'ni mayli hech narsa ketmaydi bizdan, prosta ketirib qo'yamiz oddiy shu ish lekin ayollarga bepul shunchaki tushuntiraman maslahat beraman to'g'ri mahsulotni ketirib beraman o'shani hisobidan ham yordam beramiz endi birinchi mahsulotimizni boshlaymiz bu yerda dagadan choyimiz bor mana dagadan mana hozir ham kelsangiz peshtaxtamizda turibdi turkiyada ishlab chiqarilgan dagadan forum choyi mana immunitetimizni oshiramiz ortiqcha yog'lardan xalos bo'lamiz va chiroyli go'zal qomatga ega bo'lamiz yangi yilda albatta buni iloji yo'q lekin yangi yildan keyin bu bizga asbob chunki baribir yangi yilda xohlaymizmi yo'qmi uni buni tayyorlash jarayonida yeb ko'ramiz buni iloji yo'q lekin go'zal bo'lishga majburmiz aziz ayollar mana dagadan choyi mana judayam sifatli yigirmata ichida paketchasi bor har kuni xohlasangiz vazningizga qarab ehtiyojingizga qarab ikki mahal yoki bir mahal ichsangiz bo'ladi xohlasangiz sizda qavziyat kuchli bo'lsa ovqatdan oldin tavsiyatingiz o'rtacha bo'lsa lekin shunchaki o'zingizni og'ir his qilsangiz tetik yurmasangiz ham ishtahangiz ochilib borayotgan bo'lsa unda ikki mahalga o'tasiz yog'li mahsulotlarga nisbatan shirinliklarga nisbatan ehtiyojingizni susaytirishga metabolizmni oshirishga ya'ni hazm jarayonini normaga keltirishga yordam beradi mana dagadan choyi o'zim ham iste'mol qilaman buni keyingi mahsulotimiz Siberian velnes mahsuloti mana yogo turbo slim choy buni judayam foydasi katta buni tarkibida imbir bor deyapti eng imbir zanjabi agar ma'lumotlar berib o'taman ibn sino har bitta dori malhamlar kitobi o'sha şey, yozgan kitobda tip qonunlarda mana shu zanjabil haqida juda ko'p ma'lumot qoldirgan zanjabilni foydasini sizga o'rgatishimni hojati yo'q shunchaki telefoningizni oching googlega kiring zanjabil yoki imbir deb yozing va uni foydali xususiyatlari e, haqida bilib olasiz keyin ikkinchisi chiya urug'i bor buni ichida chiya urug'i insonni organizmini tozalovchi sanitar hisoblanadi ya'ni nimadir yoqimsiz narsalar bilan ovqatlanayotgan bo'lsangiz lekin uni o'ziz bilmaysiz yoki noto'g'ri ovqatlanib e, ortiqcha vazn yig'ayotgan bo'lsangiz bu sizda juda ko'p kasalliklarni olib keladi demak nima qilishimiz kerak organizmimizni har kun ertalab tozalish tozalash jarayoni bilan boshlashimiz kerak bir stakan suv va chiya urug'i solingan kefir qatiq suv asalli choylar va hokazo keyin uchinchi buni tarkibidagi Kurilskiy chay Kurilskiy chayni ham <laughs> yozsangiz Google dan chiqadi bu Kurilskiy chay qon bosimini me'yorlashtiradi qon ay aylanishini me'yorlashtiradi va sizga kayfiyat bag'ishlaydi kayfiyatingiz yaxshi bo'ldimi demak hammasi joyda. qon yaxshi aylanyapti o'tqopi insulinni normal ishlab chiqaryapti hazm o'z normasida bo'lyapti demak birinchi navbatda bizni kayfiyatimiz a'lo darajada bo'lishi kerak esingizdan chiqmasin hurmatli ayollar biz go'zal bo'lishga sog'lom bo'lishga farzandlarimiz uchun oilamiz uchun majburmiz semirib ketmasligimiz kerak Detox choy mana detox bu ham zo'r bu ham turkiyani mahsuloti ichida qirq beshta choy bor avval yigirmatalik edi hozir qirq beshtalik bo'lib chiqqan katta упаkovkа mana oddiy choy singari damlanadi e, buni ham xuddi boya aytganimday yoki ovqatdan oldin yoki ovqatdan keyin o'zingizni holatingizga qaraysiz agar lohast bo'lmasangiz uyqu chaqirmasa lanj bo'lmasangiz ikki mahal agar ozgina qandaydir sizga yoqmaydigan jarayonlar bo'lsa demak bir mahal e, bular hech qanday tarkibida hech sigar sun'iy ekstraktlar yo'q hammasi oddiy choy buni tarkibida hattoki sanoat choyi ham bor bizda mana o'zimiz sotyapmiz hozir sanoat choyi bu ham tozalovchi vosita hisoblanadi очищения mana shu ham bor buni tarkibida xullas kalom keysangiz judayam mahsulotlarimiz ko'p videomizni nimasi cho'zilib ketib qoladi hozir man sizga chiya urug'i haqida ozgina to'xtalib o'tdim o'sha chiya urug'ini biz hozir kilogramda ham sotyapmiz parfyumeriya bo'limimizda bor hozir bu yoqqa o'tamiz alyo sizga hozir <laughs> aytgan mahsulotim mana chiya mana hozir <laughs> buni ochamiz Mana. oddiy tabiiy mahsulot bunga hech narsa qo'shilmagan juda ham ajoyib mahsulot boya aytganimdek buni kechqurun bir stakan suv nimaga sutga qatiqqa yogurtga farqi yo'q ovqat tanlamaydi xohlagan e, o'zigiz yoqtirgan mahsulotingizni yog'sizlik darajasi bir bir ikki uzog'i bilan ikki yarim foizgacha bo'lgan qatiq kefir yoki yogurt va shunga o'xshagan mahsulotlarga qo'shib iste'mol qilishingiz is mumkin faqat ertalab bir stakan iliq suvdan keyin keyingi mahsulotimiz d mana fad koreyada ishlab chiqarilgan mana turbo mana judayam zo'r ichganlar biladi buni reklama qilishimiz ham shart emas bu уже hammaga tanish keyingisi mana bu karvi karvi mahsulotimiz mana bu ham xuddi shu or kapsulalarimiz keyin bu yoqda гормональный нарушения protsesslarni joyiga tushiradigan ya'ni oyog'imiz tayda garmonlik гормолный to'chkalarimiz bor o'shalarni joyiga tushiradigan kinoki mana kinoki o'ziga yozib ko'rsatib qo'ygan keyin silin patch bu kindiko oldiga bunisi oyog'imizni tagiga ikkalasi ham garmonlarni noto'g'ri ishlashi jarayonida semirayotganlarimizni yordam beradi shu narsadan qutulishga haqiqatdan ham ovqatni kam yeyishimiz mumkin haqiqatdan ham suyuqlikni ko'p ichishimiz mumkin lekin ozmaymiz e, nima uchun e, chunki гормонал нарушениz bor keling yana sizlar bilan afrosiyobda uchrashamiz afrosiyobda sizlarni kutib qolamiz hammangizga yaxshi kayfiyat va oilaviy baxt kelinglar assalomu alaykum hurmatli afro supermarketining mijozlari sizlarni kirib kelayotgan ikki ming yigirma uchnchi yil yangi yil bayrami bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz doim baxtimizga sog' salomatbo'linlar hozir biz bizarbatta va gut mahsulotlarini tanishtirib sifati va sifati haqida qisqacha bo'lsa ma'lumot berib o'tamiz kolbasa adelimizda birinchi kurka go'shtidan tayyorlangan indeyka hisoblanadi buning tarkibiga tarkibi o'ziga kerakli bo'lgan ziravorlarni kerakli yog' va oqsillarni olgan buning tarkibida o'n olti butun o'ndan uch gramm yog' o'n to'rt butun o'ndan olti gramm oqsil qo'shilgan va undan tashqari tuz tuz va qo'shimcha ziravorlar qo'shilgan bu turka go'shtidan tayyorlangan buni salatga turli xil salatlarga va asarlarga to'ybor qilib chiqarilgan keyingi mahsulotimiz vichina buning tarkibiga mol go'shti parranda go'shti qo'shilgan buning tarkibiga atigi besh foiz tovuq terisi qo'shilgan halol muhimi halol sifatiga gap yo'q turli xil salatlar va yeyishga qo'shishga juda yaromli mazasiga gap yo'q keyingi kalbasamiz zaytun hisoblanadi o'z zaytun o'ziga kerakli bo'lgan barcha mineral moddalarni tarkibiga olgan buning tarkibida mol go'shti parranda go'shti qo'shilgan buning tarkibida atigi to'qqiz foiz parranda go'shti qo'shilgan bo'lib buning tarkibida zaytun yog'i o'simlik yog'i qo'shilgan bu zaytun qalbasasini uh, варенный qalbasasini uh, turli xil salatlarga olibya salatlarigao'shb kush, ishlatsa uh, bo'ladi bundan tashqari buni juda kerakli bo'lgan uh, mineral moddalarga boy turli xil salatlarga uh, ishlatiladi bundan tashqari buni uh, iste'mol qilish yosh bolalarga qovurib berish tavsiya beriladi chunki bunda uh, yosh bolalarga bo'lgan uh, vitaminlarga boy zaytun yog'i judayam uh, foydali hisoblanadi zaytun yog'idan o'zimizda keng foydalanadi lekin uh, hozirgi kunda zaytun yog'idan juda kam foydalanishyapti nega deganda zaytun yog'idan kamroq foydalanishayotganligi sababi uh, <coughs> narx navoning ko'tarilganligi hisoblanadi lekin bu zaytunning narxi ham qulay va mijozlarga qiyinchilik tug'dirmaydi keyingi mahsulotimiz gavyaji bo'lib hisoblanadi bu mol go'shtidan tayyorlangan buning tarkibiga hech qanaqa tovuq terisi tovuq parranda go'shti qo'shilmagan halol hisoblanadi buning bir kilosi bir yuz oltmish yetti ming so'm kesib maydalab sotamiz judayam foydali faqat mol go'shti halolfaqat sherin kolbasalari bor sherin o'z qadriyatga ega kolbasa hisoblanadi sherin halol hayot taraftarlari uchunsherik bizda hozir sir mahsulotlari bor sir mahsulotia mahsulotlari sirlar голланский левичный sir mahsulotlari bor hozirgi samarqand samarqandda ishlab chiqariladi sofin navoiydan ishlab chiqarilyapti tarkibiga va sifatiga gap yo'q bu sirlarimiz bugungi yeldi yangi halol mahsulot hisoblanadi bu tarkibida judayam ko'p kerakli mineral moddalar ko'p yog'i esa normalniy o'zi hamma o'ziga ehtiyojiga qarab xarid qilishlari mumkin bundan tashqari sosiska va xaladeslar ham bor bayram dasturxoningizni kolbasa sir va xalatislar bilan chiroyli qilib bezashingiz mumkin bundan tashqari bizda tovuq mahsulotlari va tuxum mahsulotlari bor tuxumning bir donasi bir ming to'rt yuz so'mdan va tuxum bizda arzon va sifatli barchangizga rahmat sizlarni afrosiyob supermarketimizda kutib qolamiz